Nech pul bo'ldi? 10tasi 24,5 dan bo'ldi. 10tasimi? Mana shunaqadan, a? 10tasi 24,5 dan baraka bo'ldi. Bo'ylari 1.15 akalar. 239 kilomi keldi mana. Keyingi ovoz. 57,5 tarozi. Taroziga 57,5 mingdan baraka bo'lgan novvosimiz. 6 Oching, oching. 506 kilo. Nech puldan bo'ldi? So'rasang aytarsiz. Mansur. Simon ko'taryapti. Ey, toshiga. Ey, internet 484 kilo. Turaversin hozir 50 ming. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva TV kanalimizning ashaddiy kuzatuvchilari, hurmatli chorva novvos ishqibozlari. Aziz yurtdoshlar, biz Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Platina mol bozoriga tashrif buyurganmiz. Oldingi nomi Platina mol bozori, hozirgi nomi Bo'stonliq chorva bozori akalar. Novvoslar narxlarini chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. 9-mart hafta kuniga yakshanba 2025-yil. Nech pul ketdi bu? Aka? 60 ta. Tarozigami? 60 mingdan taroziga baraka bo'ldi. Men. 60 mingdan taroziga. Otib boramiz. Go'sht. Go'sht, go'sht. Bular qanchadan bo'ldi savdo mana shu ikkitasi? 14 million 200 qilyapti. 14 million 200 danmi? Ha. 14 million 200 dan. 14 million 200 dan mana savdosi bo'layotgan joyda. Bo'ylar 1.10 plus. Bu qancha bo'ldi? Sotiladi. Sotiladi. Sizlar bloger? Biz ham bloger ha. 60 mingdan taroziga bo'lgan novvoslar hammasi. Hammasi baraka bo'pti. 60 mingdan taroziga akalar. Shunday mana shu aka mollari rasmga oldi. Mana shu akamiz mollar ekan. Gap yo'q. Mansur, Bular bitta o'zini ko'rsat, bitta o'zini ko'rsat. Butun mana shu. Mansur. hali bular qancha keldi taroziga tortdingizmi? Ha, mana 500 Qaysi biri? Mana bumi? Mana mana. 500 kilo. 500 kilo oshib, 540 kilo. Aha, bunisichi? Mana 20 kilo oshib ketdi. Undan ham oshib ketdi. Ha. Ko'pi bu. Yo'q, mana shu oqi. Gap yo'q. 550 kiloga borib qolibdi demak. 60 mingdan taroziga toza, ha? Bo'lyapsizlardan? Narigisi, Qaysi biri? narigisi 520 kilo keldi. O, mana bu. Aha, Bu 540 kilo, 640 kilo. 640 kilo. 620 kilo. 620 kilo. Ye, gap yo'q. Vobshim zo'r u. Olga odam baraka topsin akalar mana bu tomon. Hozir qaysi savdo bo'lyapti? Mashina savdo. Ha. 60 mingdan taroziga. E, Botir ikki yo'q. Mana bu mana ko'r. 60 mingdan taroziga. Gap yo'q. Biz ham ovat deydi. Sifatini qarang, jonivor. 60 mingdan Baraka qildim, meni orqasiga tortsam boshqa. Ey, baraka. So'rasang aytarsiz. Mansur. Simon ko'taryapti. Ey, toshiga. Ey, internet chiqsam qarab qo'ygin, bunday kulib. Ilhom, tiniq tushyapti inson. Yo, 60 mingdan pishmayapti savdo hozir, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, yo'q. 1000 so'm o'tirib. Ha. Zokir, sen ham tushib qol. Kilosi kelmagan. Qo'ygandan keyin Mana shu uchta novvos savdosi bo'lyapti akalar. 60 mingdan taroziga so'rashyapti, mana kelisha olmay turishibdi akalar mana. Taroziga keldik akalar. Tarozidagi narxlarni yoritib beramiz. 418. Qanchaga baraka bo'ldi? 418, 418. 418 kilo keldi. Hozirgi novvosimiz sotilar ekan akalar. Keyingisi 430 kilo. Yo'q, yo'q, yo'q. Aha, xo'p. 429. 429 kilo. Necha pulga ketdi bu? 57,5 mingdan tarozi. 57,5 mingdan taroziga. Man, man, Botir, man berib yuboraman. 57,5 mingdan. 57,5 ming. Mana shu novvosimiz. Oching, oching. 506 kilo. Necha pul? Necha puldan bo'ldi? 28. 58. Yarim degan kelgan. Qanchaga baraka bo'ldi? Qanchaga baraka bo'ldi? 58,5 ming. 58,5 mingdan taroziga. Bo'ldi. 58,5 mingdan taroziga. Baraka bo'lgan novvos. Necha kilo keldi? 450. Qanchaga? Qanchadan baraka bo'ldi? 56. 417 kilo, 56 mingdan baraka bo'ldi taroziga. 417 kilo. 1.35 plus. 484 kilo. Turaversin hozir 50 ming. Necha puldan ketdi bu? Taroziga. To'g'rimi? Uchtasi bir joyga 97,5 million bo'libdi. Hozir birinchisini ko'rsatdik akalar, qorasini. 60 mingdan taroziga baraka bo'libdi. Keyingi novvos. Bu kimdan? Berib yuboringlar. Нормально. Qanaqa yana gapirishim kerak? 1.40. Qanchadan bo'ldi baraka? 527 kilo. 535. Ey, u kallasini tiqdi. Ey, razворот keyin 25dagi jag'alar. Mana endi to'g'ri. Ey! Упор qilyapti-da, boshini упор. 25. Ol, olib chiq. Aynan. 7,5. Ha, 57,5. 57,5 dan. 57,5 dan baraka bo'pti akalar taroziga. Akalar atrofida akalar taxminan taroziga ham 10 mingdan ko'tarilib ketdi-da. Mana shu novvoslarni 50 ming, 48 ming, 49 mingdan olishyapti akalarimiz. Hozir mana 57,5 mingdan bittasi baraka bo'ldi, sarig'i taroziga. Novvos udari. Zo'ridan zo'ragan akalar. Ha, jonivor. Maşallah. 57,5 tarozi. Taroziga 57,5 mingdan baraka bo'lgan novvosimiz. 680 chama qilindi akalar. Yo'q, 600 57,5 mingdan 617 kilo. 617 kilo. Ovozi zo'ri kelyapti mana. Ha jonivor. Mashalloh, mashalloh. Ochamizmi? Ochmaymizmi? Maqlamiz. 780 borib qolsa kerak akalar. Mana. Necha puldan ketdi? Necha puldan ketdi? Sotilmadi. Sotilmadimi? O. Aka, necha puldan bo'ldi bu? Sotilmadi. 690 kilo keldi, hali sotilmabdi akalar. Taroziga necha puldan so'radinglar o'zi? 63 dan so'rashyapti. Ha, 60 dan so'rashyapti ekan. 63 dan. 63 dan so'rashyapti ekan taroziga. 690 kilo keldi. Qancha? 690, 63 dan so'rayapti ekan. Hali sotilmabdi. Bu baraka bo'ldimi? Qanchaga? 16 million. 16 millionga baraka bo'lgan novvosimiz. Ana, ochib yubordi. 1.15 kilos. Ochib yubordi. Mana, mana. 239 kilomi keldi mana. Keyingi novvos. Biza kiloga allamay qo'ygan. Necha puldan ketdi bu? 58 mingdan taroziga baraka bo'ldi. Orqada turibdilarmi? Narx. 400 kilo oshiq kelib qolsa kerak. Ha jonivor. Bittasini aytib, odam turib turib gapirib ketdi. Qochib ketmaymi? Qochganim yo'q. Shu san akangga o'xshaydi, akang manga o'xshaydi. Men beraman, do'di, qochib ketmaymi? 487 kilo. 487 kilo. Haligi molni so'm. Haydaklarga bering 15 ming. 487 kilo. Ha, 487 kilo. Mana do'di. Keyingi novvos akalar. Mashalloh. Necha puldan bo'ldi bu? Oyoqli olingan. Qanchaga? 30 millionga baraka bo'lgan novvosimiz. Taroziga 519 kilo. 30 millionga baraka bo'lgan novvosimiz 519 kilo keldi mana. Oyoqda olingan ekan. Haydovering joy. Necha pul bo'ldi bu baraka? 21,5 million baraka bo'lgan novvosimiz. 21,5 million. 1.25. 289 kilo keldi akalar. Bo'ylari 1.25. 289 kilo keldi. 21,5 millionga baraka bo'lgan novvos. Rahmat, tuzmisizlar? Allohga shukr. Ketdi mana. Qanchaga baraka bo'ldi aka bu? Buni to'rozga tortyapmiz. 58 mingdan. Taroziga. 58 mingdan taroziga baraka bo'lgan novvosimiz. 383 kilo keldi bu. Bu qanchaga ketdi? 22 million. 22 millionga baraka bo'ldi. 383 kilo keldi. 58 mingdan taroziga baraka bo'lgan novvosimiz. Keyingisi. 400. To'xta, aytib boraman. To'xta tur, Qodir, to'xta tur, to'xta. 529. 528 kilo keldi. 58 mingdan taroziga. Ha? Yo'q. Nechi puldan baraka bo'ldi aka? 58 mingdan. 58 mingdan taroziga baraka bo'ldi. 608 kilo. 608 kilo keldi. 608 kilo. Shuni aylantir. O'sha yerga joyiga. Qanchaga ketdi bu? 23 million. Baraka bo'ldi. 23 million. Uchalasi 87 million baraka bo'ldi. 87 million. Ha, Botirboy oldi, Botirboy. Botirboy, qara hozir so'rayapsan. Mana shu aka baraka. 87 million. Nech pul bo'ldi? O'ntasi 24,5 dan bo'ldi. 10tasimi? Mana shunaqadan, a? 10tasi 24,5 dan baraka bo'ldi. Bo'ylari 1.15 akalar. 24,5 dan baraka bo'lgan novvoslarimiz mana. 10tasi. Mana ikkinchisi. O, uchta. Hozir boylab qo'yishdi. O, nari tomonni boylab qo'yishgan. Hammasini sariq remen qilib 24,5 dan baraka bo'lgan novvoslar. Mana shu buzoqcha 13 millionga baraka bo'lgan ekan akalar. Yosh buzoq so'ragan akalarga. Ko'chat novvos. Xo'p, aziz yurtdoshlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shu edi. Layklar esdan chiqmasin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.